Brasileira. Albatta bugun Alisher Samo media bilan birgalikda Xudo xolasa yana bir baxtli shodiyonada shukrona kunlarda qolaversa tashrif loyihasi bo'yicha biz manzillarda davom etmoqdamiz. Ko'zlar turar quvonchdan. Yaxshilardan to'ldi uy xona, yana bir yosh keldi baxt bilan. Tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak ona. Bugun 45 yoshda qarshi olgan hurmatli Nodiraxon yaqinlarimizni oilasidamiz. Shaxsan ularni barcha yurtdoshlarimiz, barcha yaqin insonlarimiz nomidan tug'ilgan kuni bilan chin qalbimizdan muborakbod qilamiz. Endi bu yerga mana kelishimizga astoydil sababchi bo'lgan farzandlari bo'lgan, qolaversa hurmatli Otabekjon nomidan Zulmiraxon yaqinlarimiz nomidan ularni tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Baxtimizga doimo sog'-omon bo'lsin. 31 mart sanasi 2024 yil biz tashrif loyihasi bo'yicha bugun Qo'shqo'rg'on tumanimizda, Qo'shqo'rg'on markazimizda xizmatdamiz. Aynan shu oilamizni, qolaversa barcha yurtdoshlarimizni har doim yaxshi kunlarda qutlab borish, ularda tug'ilgan kunlar, ularda to'y bayramlarga borib xizmat qilish barchamizga nasib etsin deymiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Barchangizga rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizni bugungi oilamizda shirin diydor ko'rganimizdan juda ham baxtliyiz. Aynan bugun 45 bahorda qarshi olgan hurmatli Nodiraxon yaqinlarimizni farzandlari nomidan qolaversa ushbu dargohda bugun jam bo'lgan barcha aziz yurtdoshlarimiz nomidan tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod qilamiz. Baxtimizga har doim sog' salomat bo'lishingizni tilakdoshimiz. Ayol e'zoz uchun yaralgan zotdir. Ayolga ehtirom yarashar asli. Bir og'iz shirin so'z unga najotdir. Ayol bor baxtiyor odamzod nasli. Ayol bag'ringdagi baxtning bekasi. Dunyoga tabassum bergan ham ayol jannat iforidir. Ayol nafasi tir bo'lib dardingni olgan ham ayol. Ayolni ardoqla. Ko'zlaringga suv. Uning ulug' pokiza barmoqlarini ayolni ardoqla ko'z yoshin arib Xudo yo'lida qilgan janoblarida. Yana bir bora bugun 45 yoshingiz bilan samimiy barcha yaqinlar nomidan qolaversa musofirchilik turgan farzandingiz Otabekjon farzandingiz nomidan Sarvarbek va Sevinchoy qizingiz nomidan sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Nigoraxon tug'ishgan jon jigarlar nomidan qolaversa hurmatli qudratchi og'alarimiz nomidan barcha yaqin insonlarimiz nomidan yana bir bora tabriklab siz uchun aynan maxsus sovg'alarimiz tayyorlangan. Demak, ushbu sovg'alarimizni sanoqli daqiqalardan keyin biz sizga taqdim etamiz va bugun dargohga faqat o'zimiz emas, balki estradamizning yorqin vakillari bilan kelganmiz. Ular uchun aynan siz aziz insonlarimizga, siz hurmatli boringizga maxsus qo'shiqlarimizni taqdim etmoqchimiz. Demak, bizda ham sovg'alar daqiqasi ham maxsus tarona. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Tabriklaymiz.
qalın qaşlarım yayəkən Sonu saçlarım sayəkən Qayılma qalın qaşlarım yayəkən Sonu saçlarım sayəkən Qaqasan qaqasan qızım qızdır Qaqasan qaqasan qızım qızdır Oyaqdan gözlərin qoşayəkən Qaranıcı gözlərin Yüreğimde tüp tüp
çekkenin cismimi sıfam oldu. Bizar bolu dökünün özün içi de aldı. Vestin kumları sünse ramlamaysa kaldı. Özüm özüm bilmeyim işkansız kıya saldı. Özüm özüm bilmeyim işkansız kıya saldı. Bay boy nazım çünçeme, bay boy bazım çünçeme. Zalla kırar yüzünü kumarı ölünçeme. Bay boy nazım çünçeme, bay boy bazım çünçeme. Zalla kırar yüzünü kumarı ölünçeme. Aşkalarımızın ağzı çünçeme.
hayotdagi bir sinov, bir imtihonsan. Gunohlardan poklanishga bir imkonsan. O'z vaqtida yo'qlaydigan qadrdonsan. Xush kelibsan, xush kelgan Ramazon. Yurtga tinchlik tilab, shomu saharlarda qanot berar Alloh so'rasang agarda. Didoding tutadi har bir mo'min banda. Xush kelibsan Ramazon, xush keldik Ramazon. Farahli oy, sharafli oy muboraksan. Payg'ambardan merossan, taboraksan. Tanni dilni poklash uchun sen keraksan. Xush kelibsan Ramazon, Ramazon albatta. Mohi ro'zali Ramazon oylarida barcha aziz yurtdoshlarimizni tutayotgan ro'zalari qabul bo'lsin. Albatta mana shunday ro'za savoblaridan tutganlarni, tutmaganlarni Allohim bahramat qilsin. Har yilimiz, har oyimiz mana shunday yaxshi kunlarga, yaxshiliklarga boy bo'lsin. Demak, bizga tabriklar daqiqasi boshlandi. Niyat istaklarimizni shaxsan bugungi bayram tashkilotchimizga, shaxsan bugungi tug'ilgan kunlarimizda asl tashkilotchiga istiqbor etish uchun so'z yaqinlarga, buni qo'shnimizga, oilamizga, bo'lmagan jamiki yurtdoshlarimizga. Demak, katta mamnuniyat bilan bizda tabriklar boshlanmoqda. Boya hammamiz ta'kidlab o'tganmiz, musofir sulik bergan Otabekjon mana bugun bizni ijtimoiy tarmoq orqali kuzatmoqda. Ularga ham kattakon rahmat deymiz. Shaxsan voridasiga bo'lgan, bugungi oilamizda har bir yorqin vakillarga bo'lgan e'tibor va ehtirom uchun kattakon rahmat aytmoqchimiz. Endi bitta so'z bor, qarang, eng yaxshi sovg'a nimadir deb so'rashdi donishmanddan. Donishman javob berdi: mehr va muhabbatdir. U qanday ko'rsatiladi? E'tibor va ehtirom bilan. Biz farzandlar tomonidan kichkina bo'lsa ham e'tiborni, ehtiromni guvohi bo'lmoqdamiz. Shaxsan volidangizga bo'lgan e'tibor uchun Otabek do'stim, sizga ham kattakon rahmat. Keling, ilk tabriklarimizni bugun farzandlardan boshlaymiz. Demak, ularni yaxshi niyat istaklarni biz qabul qilishga tayyormiz. Otabek, so'zga chiqasizlar, marhamat. Otabek, katta rahmat, salomat bering. Ularni har doim hech kimdan kam qilmasdan, ularga har doim bir to'g'ri yo'lni ko'rsatib, ular hayotda baxtli, saodatli bo'lishligi uchun, hayotda o'z o'rniga mana ega bo'lishligi uchun sizni mehnatingiz katta. Sizga neki qilsa bular oz. Baxtimizga har doim sog' omon bo'lishingizni yana bir bora tilakdoshimiz. Mening onam bir daraxt, jannat poyidagi taxt. Bu o'tkinchi dunyoda onam omad, onam baxt. Demak, ilk tabriklarimiz omadimiz va baxtimizga. Marhamat. Aziz mehmonlar, xudolarim, bu kelgan mehmonlar, hammangizni doim shu ro'za Ramazon oyi bilan tabriklayman. Qizimni tug'ilgan kuni ekan, xudoyim, yoshlarini yosh qo'shilavergay, qudrat yevim bilan dang qarg'ay, bolalarini rohatini ko'rgay, to'y boshlab qo'yibdi xudoyim. Kelinim omon sog' olib, shunday davrani bundan ham ulug'roq qilib o'tirmaymiz. Xudoyim, 100 yoshlarga kelgaysan bolam, olqishlar va bek sening chaylonam to'ylarinda. Shunda qatorimizdan xato qilmay hammamiz to'ylarda o'tirg'aymiz. Qizlarim, bu videochilar, bu kelgan mehmonlar, hammangizga rahmat. Xudoyim, bu ro'za Ramazon oylarini ko'pini ko'rishni hammamizga Allohim yetiravergay. Hammangizni shunday ro'za bilan tabriklayman, ro'za ayyomlari, bahor ayyomlari bilan. Xudoyim, dunyo durincha durg'aysizlar, shu qizimni tabriklab kelibsizlar ekan. Xudoyim, bom sizlarni borib tabriklab, yaxshi kunlaringizda o'tirmay xudoyim, hamma yaxshi kun bo'lmay, hech kim qatorimdan xato bo'lmag'ay, elimiz, yurtimiz tinchoy, xonadonlarimiz obod bo'lmag'ay, yaxshi kun bo'lavergay, to'ylab o'tirg'aysizlar xudoyim, rahmat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindagi mehmonlar, qarindoshlar, qo'shnilar,
sizlarni keltirgan hayit bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Nodiradan sanam do'g'on kunlaring bilan tabriklayman. Ko'ningda ne kim rahmatsan bo'lsa yetkaysan, yaxshi yaxshi kunda kelinglar ham chirib o'tiraysan. Shu yaxshiliging bilan deng yashashqaysan Xudoy meni. Shu sog'lomat yurgaysan, ming oylarga yurgaysan. Assalomu alaykum. Jon qo'shni, yon qo'shni, mana xush kelibsizlar. Shu ukam bilan shunday birga og'zi birchiliklaringizga hamma havas etadi. Shu havaslarimiz hamma og'ishini abadiy bo'lsin. Sizlar ham yaxshi yo'llaringizda mana ukam borish kelishini davom ettiraversin. Avvalambor bizlarni shu jannatim opajonimiz sog'ay. Halol esa shu ukam umrini umr qo'shilib, umri uzoq bo'lay. Qudrat bilan qo'sha qarlay. Mana bir qo'y boshlab ko'pdi Otabek balamiza. Otabekimiz ham bir amosa kelib, Xudoyim kelinlar amosa tushirib, salomlarni olib o'tirish hammamizga nasib etgan shuda Xudoyim. Qo'yxona Muratxon o'g'a endi bonona Xudoyim. Alloh taolam dasturxonni ochib bergay sana, oq yo'l bergay Xudoyim ballarin Qudrat amosa kelib olib tash Xudoyim mana. Yoshinga yosh qo'shilavergay sarvarna ham sevinchni ham bir vaqtlarni ko'rib quvona bilish nasib etsin sana kejonim. Gelin alıp aktı çoluk yurtları görüp otuşmaya sebep ki kudan. Bu rozda da mazayı var. Bu rozda nelerine tebrikliyim hem beni. Rahmet. Gelin alıp çoluk görüp hem o kuanı sığınıp oturgarsız. Hem de bak burada sağlamak Arzugul, ben telefonum isteme. Toylarınızdan şu da hizmet duyuralım bize. Tebrikliyim. Toylarımızdan ondan sonra gelin alın. Ömrünüz uzun basın, merkezeniz bütün basın. Doğru. Getirersin bana bir yere böyle. Ne dar? Hem de bir şükür. Sen de bir toprağa var. Çoğun ve duruma var. Gelirsin. Bakın sizden Afrika Hanım bilen kuşak arınla server beklenen. Sevinç ayın baktığına sağ ol. Köp doğan günler görürüm. En yaman günün şunu bulsun. Rahmet. Şu gün komşularımız hafif bir çelikli şunu bularak ki. Yakşı günlere gel örgeniz. Ayşe sağ olun. Davramiz tomonga katta mamnuniyat va katta e'tibor bilan G'ofurjon aqollarimizni taklif qilganmiz. Bular ham chin ma'noda bugungi oilamizda jam bo'lgan barcha yaqinlar tomonidan, barcha qadrdonlar, qardoshlar tomonidan niyat istaklarimizni bugun izhor etishga tayyor. So'z G'ofurjon aqollarimizga marhamat. Rahmat. Hammaga assalomu alaykum. Bugun 31-mart 2024-yil.
Akamni bo'lgan kuni bilan tabriklayman. Qudratim bilan sen yashab uzoq umr ko'rgansan. Meni qo'llaring bo'lsa, hammasi sog'lom bo'lsin. Xudo Optional qo'llarda xizmatda bo'lish hammamizga nasib etsin. Tabriklayman. Payzulla va Nodirxon yaqinlarimizni bugungi tug'ilgan kuni bilan barcha yurtdoshlarimiz nomidan samimiy tabriklayotganimizdan juda ham baxtiyormiz. Inshaalloh bugungi taqdimimiz ham Hadima Inoyat Abdullayev tomonidan ijtimoiy tarmoqlarimizda barcha aziz yurtdoshlarimizga deyarli 3-4 kunning ichida taqdim etiladi. Har kunimiz bayram, har kunimiz to'y bo'lsin. Yaqinlarimizni shirin diydori bilan yaxshi kunlarimiz davom etsin. Barchangizga diqqat uchun E'tibor uchun kattakon rahmat. Yana bir bora tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Barchangizga rahmat azizlar. Salomat bo'lasizlar. Rahmat.